Bobom katta shunchalik narsalar Bitta ekan deb shu aytadi. Harom, блядь, om ko'rmagan Urganchda om ko'rib Короче, harom, блядь. Egasini. Nima deydi? Короче, telni egasina ber. Harom. Пошёл нахуй. E, haromni ko'rib tursan, harom ishtonning Opam ichida harom bor. sani. Qora. Mani ko'rasanmi? E, пошёл нахуй. O, бля. Может, qop-qora bulbulchani ko'rsatmoqchisan. Bulbulcha. Og'zingni olasan, opang olib yotibdi og'zini xonada. Родной, opang mani qo'limda ishlabdi, stavkasi 50 ming, 5 ходкasi. Yuvarim opang 50 ming berib 5 ходка sikib yotasan ozon. Yoningga borsam mazang qochiraman. Opasini bundan tushmay o'ynaydi, arqayam bo'laver deyman. Yaxshi, yaxshi deb Личка o'tiraveringlar. Yo'q. Om, opang om. Novdan tushgansan? Omdan tushgansan, yolab yolab tushgansan. Может, sen go'tsan, go'tdan tushgansan. Opang go'tdan tushgan, размер o'zgarib ketgan. E, sen opangni kim toshni? Men opamni ustida erib, senga o'xshab kepdan bo'lmagan. Arqayam bo'lar, harom. Tashlandik bilan. Urganch, Urganch. Am kotangni olib.